Bemalol kompyuterlar bo'lsa kompyuterlardan qo'yib. Mana eshit va sidishni qaraydi. Avvalambor assalomu alaykum. Yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Bizni kuzatib turgan Oxunov vlog kanalini barcha ashaddiy muxlislariga yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Azizlar, kecha xabaringlar bo'lsa, ustozimiz mana shu Yangoboddagi homilador ayol, ya'ni Daniel ukamizning xonadonlariga borganlarda kecha eslatib o'tdilar, ertaga bolajonlar uchun bir chiroyli surpriz bo'ladi deb. Aynan mana shu surprizni topshirish xatam bu ukamiz bilan menga topshirilgan ekan, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz chiroyli tarzda topshirishga. Bugun ustoz Anvar akamiz bolajonlarni olib kiyintirgani olib chiqib ketadi magazinga. U bolalar kiyinib kelgunga qadar bizni surprizimiz mana tayyor bo'lyapti, sizlar ko'ringlar. Bolajonlar uchun chiroyli qilib kravatlar tayyorlanyapti. Mana bu yerda qolgan mahsulotlar deb tayyor holatga keltirib qo'yishgan, faqat terish qolgan holat. Hozir ustalarimiz shunaqa tezlikda ishlashyapti, men ertalabda yetib kelganman. Mana shu ulgitib olib borishga harakat qilamiz. Albatta bugun juda ham qiziqarli jarayonlar bo'ladi. Videolarimizni oxirigacha kuzatasizlar degan umiddamiz. Avvalo tanishtiramiz sizni, mana shu dala chetidan boshlagan bu yigit. Garchi yosh bo'lishiga qaramay, masalan, buni tez ishlaydi. Albatta, yana bir bor eslatib o'taman, kimda kim mana shu mebelchi Erkinboy ukamiz qiziqtirayotgan bo'lsa, ekranlardagi telefon raqamlariga bemalol qo'ng'iroq qo'yaverasizlar. Bemalol qo'ldan kelgancha el xalq xizmatdalar. Albatta, mana shuncha xizmat aytayotgan bo'lsak, juda ham zo'r chegirmalar qilib beryapti ukamiz. Uchun biz ham o'zimizni hissamizni qo'shamiz deyaptilar. Avvalo Alloh rozi bo'lsin, mana shu yigitimizni ham duo qilib qo'yasiz. Demak, yakunda gaplaringiz bo'lsa. Ha, bizam xalq xizmatlari, qancha xizmat bo'lsa, xizmatlarni duo qilasiz. Sog' bo'ling. Bo'lmasa sizlar biz ishni boshladik. Endi bu kravatlarda terish jarayonlarini ham sizlarga ko'rsatib boramiz azizlar.